O'l. Turkiyaga kelib pol artib, uy tozalab, birovga qarab yurgancha ering tayog'ini yeb o'tirmaysanmi? Ajrashmay o'l. Mana bunaqa ishlarni qilib, ishlab o'lib ketasan. Undan ko'ra ering bilan maza qilib yashamaysanmi? Tayog'ini yesang ham noningni olib kelib beradi, ovqatingni qilib beradi. Продукт ingni olib kelib. O'l. Erdan ajramay. Ham ersiz qolasan, ham butun umr ishlab o'tasan. Undan ko'ra tayoqni yeb yurmaysanmi? Voy, voy jonim, bir umr ish bitmaydi. Dadaring. Voy, voy, yiqilib ham o'lib qolsam hech kim bilmaydi. Voy Allohim. Mardivandan nima qilyapsan?